Salom, xayrli kun. Mana Muhammad Sodiq. Мороженое deb qo'ying. Мороженое. Kechagi paketni solib oldingizmi? Qani мороженое ni paketi? Qani, ko'rsatib qo'ying. Yo'qmi? Ko'rsatib qo'ying. Yo'q deb qo'ying. Yo'q deb qo'ying. Mashalloh. Buncha shirinsiz, o'g'lim. Dada. Dadajon. Ha. Ishxonadamisiz hozir? Ha? Yiqilib ketmang. Tashlang, ha, мусор ga tashlang. Мусор chelakka tashlab qo'ying. Qo'lingizdagini. Ochib beraymi? Yo'l yopiqmikan? O'zingiz tashlang, o'ting. O'tib tashlang. Ana. Ana. Yashang, молодец o'g'lim. Bolani shunaqa rag'batlantirib tursa, yana ham aytganini ko'proq qilarkan. Shu narsani tushunib yetdim. Kichkina bo'lishiga qaramay hamma aytganini qiladi. Xudoga shukur. Ko'z bermasin. Muhammad Sodiq, Muhammad Sodiq, rahmat deb qo'ying. Rahmat deb qo'ying. Rahmat. Ayting. Tashqari mana bu yerdan tomosha qilishni juda ham yaxshi ko'radilar. Juda chiroyli ko'rinadi. Yuqoridan. 1, ha, 2, ha, 3, 4, ha, 5 deng. 6 emas, 5.